Johir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ortopedический kasalliklardan biri bo'lgan X-образие haqida ma'lumot bera olasizmi? Assalomu alaykum. Bolalarimizda X-образный valgus deformatsiyasi 1,5-2 yoshdan keyin bilinadi. Bunga beshta sababni aytaman. Xo'p, birinchisi nasldan bo'lishi mumkin, ikkinchisi raxit, vitamin D yetishmasligidan ham bo'lishi mumkin. Bu eng ko'p uchraydigan sabab. Uchinchisi gipotonus, ya'ni bolani muskuli, сустав lari, sodda qilib aytganda oyog'ini to'pig'i bo'sh bo'lishi mumkin. To'rtinchisi плоскостопие, ya'ni yassi oyoqlik. Beshinchisi bolani voqli yurg'izish. Xo'p, bolalarimizda X-образный belgilari. Buni uy sharoitida ko'rsanglar ham bo'ladi. Xo'p, bolani tizzalari bir-biriga tegib turadi yoki juda yaqin bo'ladi. Yurayotganda oyoqlarini ichkariga bosib yuradi, ichkariga egilib ketadi oyog'i. Buni asoratida bola tez charchaydi, oyoqlarida og'riq paydo bo'ladi. Johir aka, foydali ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, xursandman.